Assalomu alaykum, kanalimiz kuzatuvchilari va Umid Rashidovda har doim mazaqli videolarni tomosha qilaman deb ekran qarshisida o'tirgan bizda hurmatli obunachilarimiz. Bugun sizlarga ko'p vaqt kutirib qo'ydik, bilamiz. Sezoni endi kelgan uchun sezoni kelgan videolar bilan sizlarni xursand qilamiz. Bugun sizlarga Surxondaryo viloyati Angor tumani Talimaron chorrahasidan sifatli darvozalar, karavot, kachela, stol va boshqa temirdan yasaladigan barcha mana shu uy ro'zg'or buyumlari haqida videolar qilamiz. Bu videolarimizni kuzatib borish uchun esa kanalimizga obuna qo'yib, mana shu videolarni mazza qilib tomosha qilasiz. Agar narxlar ma'qul kelsa, albatta mana shu seximizga kelib sotib olishingiz mumkin. Seximizga kelish manzili aytganimizdek Talimaron chorrahasi, mo'ljal esa Yangi shahar restoranini ro'parasida joylashgan. Agar tushunmagan joyingizga qo'shimcha ma'lumotlarga telefon nomerlar qoldirdik. Endi esa videomizni boshlaymiz. Qani ketdik bo'lmasa. Videomizni boshladik. Darvozalardan boshlaymiz. Xudo xolasa sekin-asta mana bu karavot, kachellardan davom ettiramiz. Assalomu alaykum, Suhrob aka. Assalomu alaykum, Umid Rashidov kanali. Siz? Ko'rmisiz, charchamayapsizmi? Rahmat, shukr, o'z yaxshimisiz. Siz endi 200 mingtalik bo'ldingizmi? Dollar yo'q, aka, biz sherda biz. Aka, o'z yaxshimisiz? Xudoga shukr. Umid Rashidov kanal a'zolari, yaxshimisizlar? Musofirdagilar, akalar, ukalar, opalar. Yaxshimisiz, charchamang. Zo'r. Hamma zo'r. Narxni chotki qilib bersangiz, vashi zo'r bo'ladi. Narxini mana endi yangi haytek pechatlarim chiqdi, xudo xolasa listlari bor edi mana. Listda 1-8, hozir mana shtambovkalari ham chiqdi aka. Ma'lumotlarni siz aytavering, men darvozani oblash. Razmer aka 3.5 ga 3. Xo'p. Kvadrati 750 000 so'mdan. Bag'ni xudo xolasa sizni kanalingizdan bo'lsa bilasizku. Skidkasi bor aka. Bonusi bor albatta. Nerjavikalik xohlasin. Mokri bo'lsin, xohlasin sariq bo'lsin. Nerjavika qotirib beraveramiz aka. Bag'ni endi keyin listda boy bor mana haytek. Mana chiqqaniga 1-2 kun bo'ldi buni. Razmeri 380 ga 320. Xo'p. 1.8 listdan qilingan, kvadrati 1.5 milliondan. Kelishtirib beramiz. Buni dvaynoy, a? Dvaynoy bu, aka, polni hamma taraf dvaynoy. Nerjavikalari ham mana kraskasi ham mokri, nerjavikasi ham mokri bo'lgan aka. Xo'p, buni tillo rang ham qilsa bo'ladi. Tillo rang ham qilsa bo'ladi, klientga qarab. Klient xohishiga qarab. Endi mana shu darvozamiz nechiga necha aka? Darvoza 380 ga 320. Endi 380, balandligi 320 aka. O'rtoqlar, agarda siz mana shu razmerlar sizga ma'qul bo'lsa, tayyorniki bo'lib ketasiz. Agar razmeri kichiklik qilsa, zakaz bersangiz, yasab berishadi. Ikkinchi Samarqand fason deyiladi bu. Bu tagi 1.8, usti 0.9 bo'ladi, shunkalik bo'ladi bu ham. Kvadrati 1.600 dan. Mana tumbalari bor, 40 dan chiqadi ikki tarafga tumbalari, keyin tepasi ham tumba. Aka, bu darvoza вообще bomba bo'libdi. Endi buni narxini bir portlatadigan qilib aytasangiz, vashi zo'r bo'ladi-da. Endi samarqandliklar yo'q bu yerda. Surxonchasiga qilib aytinglar. Surxonchasiga qilib beramiz. Kvadrat 1600 dan, xudo xolasa aka, sizni kanalingizdan biz Umid Rashidovga doim kelishtirib berganmiz. Bo'ldi. Biladi buni. Darvozani uzoqdan ham bitta ko'rsatib o'tib ketaman, o'zlaringiz ko'rib baho berasizlar. Haqiqatdan ham juda chiroyli. Skromni darvoza deysizmi? Skromni. Shunaqasidan mana. So'raganlar uchun. Bu nechiga necha mana shu razmer? 380 ga 330, Umid aka bu. Xadavoy razmeri. Xadavoy razmeri o'zi. 3.5 ga 3. Karobkadan karobkagacha. Karobkadan karobkagacha. Mana bu keyin 40-40 tumba chiqqan ikki tomonga aka. Mana bu karobkadan karobkagacha 380, adenni keyin 40 dan tumba chiqqan ikki tomonga. Tepasi ham bor keyin mana. Tepasi ham bor. Tepa tomoni ham bor. Mana bu yerga rishotka qo'yiladi ochiq joyga ikki tomoniga. Bo'ladi. Razmerlik. Rishotka qo'ygandan keyin shamol aylanib turadi. O'zimizda boyka fason bor. Boyka deydi, buni bilasiz, a? Bilamiz. Boyka fasonda har xil varianti bor. Xo'p. Bu 1.3 dan qilingani bu aka. 1.8 dan ham qilsa bo'ladi, kvadratiga qarab. 950, 1 million, 1 million 100 gacha qilsa bo'ladi kvadratini. Eng past 950 dan boshlanadi. Eng past 950 dan boshlanadi akajon. Endi qarang, Suhrob aka, buni korobkalari nimadan? Korobkalari profil o'ngga 5. 201 stena bo'ladi, tagi shveller bo'ladi aka. Abzatilni tagi hammasi. Hozir darvozalarimizga pashta 100% desak ham bo'ladi, 95% desak ham polni shveller bo'lyapti. Klientlarga aytmasak ham shveller qilib beryapmiz aka. Shunday.
Çünkü ertaga baraka topsin odamlar. Ey mana buni ham chetiga mana nerjavka yopishtirilgan sariqdan. Bu o'zi shokolad svet. Mokri ursak ham juda chiroyli chiqadi buni. Albatta. Tepasini ham ko'rsatib o'ting. Lazerli g'ishotga qo'yilgan. Zamonaviy hozir. Kimgadir agar bu g'ishotga kerak bo'lsa, zakri taqib beriladi. Zakri taqib izatini qilib beramiz. Darvozamiz 4.5. Xo'p. Kvadrat 650 kelishtirib beramiz aka buni ham. Hozir tayyor razmer 4.350 aka. Bu ham shvillar. Bu hozir profil qilingan, lekin shvillar qilib beramiz, zakaz bersam bu. Bu nechilik list? Bular 1-2 listlar aka. Biri-bir chiqadi, 1-2 deb aytilib ketgan, endi o'zi aslida tanishtirnasi 1-1 chiqadi aka. Zavodda ham haqqi bor. Zavod. Keyin mana bu darvozamiz bor. Haytek. Bu ham 3.5, 3 Dubai fason deydi. Listi buni tozda 1-2. O'zi 1-3 ham deydi, 1-2 chiqadi tanishtirnasi qalinligi aka. Mana bu tagi shvillar bo'lgan aka. Buni kvadrati 750 ming so'mdan akajon. Buni? Buni ham chetlariga mana nerjavkalar yopishtirilgan. O'zini hozir zamonaviy listlardan bu. Buni qancha qilib beramiz oxirgi narxi? Endi 7.5 million chiqadi. Xudo xolasa kelishtirib beramiz aka. Kvadratiga. Kvadrati 750. 720 klient bilan kelishilgan holda. Bo'ldi, shu brekda qo'shimcha narsalari bo'lsa, razmisa qilib qolishi mumkin aka. Attak bo'lmasa, maksimalni 700 ming. 700 dan qilib beramiz. Xo'sh, 3.5 go'ch bu 1.8 dan qilingan bir qavat, faqat listi qalin 1.8 dan qilingan aka. Baquvatdan so'raganlarga? Baquvatdan so'raganlarga bir qavatni qalindan yasalgan aka. Mana zamonlari ham yaxshi stimul degan zamon qo'yilgan aka. Buni qancha kvadrat? Kvadrati 1 million 100 dan chiqadi aka kvadrati. Sababi, o'rtoqlar, bitta narsaga e'tibor beringlar, list qalin, keyin ketgan xarajatdan narx chiqadi. Keyin o'zimizni mana bu rover darvozda lazerlik. Buni oldin ham syomka qilgan edik aka, bu kvadrati 1.5 milliondan, bilasiz buni. Buni list qonli 1.8 dan chiqadi, xudo xolasa. Bo'ldi. Kelaverasizlar, darvozalar ko'p, endi hammasini ko'rsatishga sal vaqtimiz ketib qoladi, o'sha uchun kelsangiz, nasib bo'lsa, qanday fasonlar kerak bo'lsa, kataloglar bor, yo bo'lmasa Telegramdan aloqalashsangiz, Telegramdan ham tashab beriladi. Umid aka, mana obunachilaringizga kashilar ham bor aka. Ikki xil varianti bor. Mana bu aka sal kichikrog'i, ixchamrog'i, 3 million so'mdan aka. Mana. Keyin sal kattarog'i bor aka. Mana bu 3.5 million so'mlik aka, mana. Hammasi yotadi aka zanjiri. Mana ko'rsatib qo'yay sizga, mana bu yerdan zanjirni o'tib qo'yasiz, tikka turadi. O'tib qo'yasiz, bemalol ko'rpani to'shab, ishdan kelib damda olaveradi akajon mana. Juda baquvvat yasalgan mana shu 3.5 million kachilarimiz akajon. Mana bemalol ustiga palatkasi bo'ladi, soyaboni bor ustaksi. Hozir qo'ymaganmiz, palatka bo'ladi. Keyingilarimiz. Stol stullarimiz bor. 6 kishilik bor Umid aka. 3.5 million so'm aka. Ustiga o'yna bo'ladi. Endi o'ynasini olib qo'yibmiz. Bular 3.5 million so'mdan aka. Keyin 8 talligi bor. 8 talligi mana 4.5 million so'm. Seriya sveti bor. Mana bunday 2 xil rangligi bor. Keyin shokolad sveti ham bor. Umid aka, mana oynalarni ko'rsating. Obunachilarga mana oynasi tayyor qo'yilgan turibdi hozir. 6 talik shokolad sveti 3.5 million so'mdan. Ey mana bu yerdagi ham 6 talik. Ko'rib turganingizdek, mana oynalar qo'yilgan. Kravatlarga keladigan bo'lsak, kravatlar 3 ga 2.5 razmeri. Narxiga keladigan bo'lsak, 4 million 700 ming so'mdan yog'ochlari bilan birga dastavkasi ichida. 3 ga 2.5 razmeri yog'och qo'yiladi, obvezatni hozir yog'och qo'yilmagan. Yog'ochini qo'yib beramiz. Keyin 4 ga 2.5 ham bor. Narxi 7.5 million so'mdan, bularda ham yog'och bo'ladi. Ko'rib turganingizdek, mana 4 ga 2.5 3 xil varianti bor. Bular 7.5 million so'm yog'och bilan birga. Bularda ham kelishtirib beramiz, xudo xolasa. 3 laga o'zini profilidan, o'rtasida bittadan stoykalari ham bor. Xuddi shunday. Mana bu yerda esa yog'ochlar qo'yilgan. Endi havoning issig'i, sovug'ida yog'ochlar qishayib qolmasligi uchun yog'ochni olib qo'yilgan. Obvezatni qo'yib, sizga tekislab beriladi. Obor uyga qo'ygandan keyin agar yog'ochi namroq bo'lsa, bitta dabovka ham qilib beriladi. Xo'p aka,
Bular dastavkasini qanaqa qilamiz? Dastavkasini olib beramiz. Beramiz, ha? Olib beramiz, aka, ichida dastavkalari. Zakaz qilaveradi. Zakaz berib, telefonni bersa, telefon nomerlari yozib beradi, Umid aka. Chiroyli qilib, bemalol nima xizmat bo'lsa, telefon qilaverasizlar. Xudo xolasa. Rossiyadan do'stlar. Sizga ishonamiz. Xudo xolasa bizni Rossiyadan turib kuzatadigan obunachilarimiz zakaz qilsa, aytgan vaqtda iloji bo'lsa, oldinroq bo'lsa bo'lsin, sal kech qolmasin. Xolasangiz aka, uydan shunday pulni berib yuborasiz, dastavka bo'lgandan, shunday. Unisi ham ma'qul. Zak faqat zaklat beriladi. Zaklat beriladi, qolgan pulni uydan berib yuboradi, darvozatdan. Hisob, hisob. Bo'ldi, mana shu videoni ko'rib qo'yasizlar, zaklat bergandan keyin qolganini uydan qachonki mahsulot borgandan keyin bersalaringiz bo'ladi. Umid aka, yana bir narsa esdan chiqdi, obunachilarga aytib qo'yay. Bu darvozalar hech qanday vodiydan kelmaydi. Vodiylik ustalarda o'z sherga tayyorlanadi. Hozir sexga tushamiz, sizga tayyorlanadigan jarayonni ko'rsatamiz aka. Bo'ldi, ma'qul bo'ladi-da, ma'qul bo'ladi. Hech qanday vodiydi, bir xil vodiy deydi, yog' deydi, bayoq deydi. Ya sizlar ustani olib kelgansizlar. Biz ustani olib kelganmiz. Sherga ustalar o'zi vodiydan kelgan. Yuring, sizga ustalar bilan bir tanishtiraman. Darvozalarni ham ko'rsataman. Umid aka, mana seximiz. Do'konda pasti bu. Mana darvozalar yasalayotgan jarayoni mana. Bu yerda o'z qanaqa darvozalar yasalyapti? Mana bu. Bu endi mana boyka fasonda bir boshqacha varianti. Mana bu yerga profil qo'yilgan, listda 1-8 dan qilingan, xudo xolasa aka. Bir qavatli ekan aka bu. Zakaz shunday bo'lgan, bir qavat deyilgan. Puli yengilroq bo'lsin deb. Puli yengilroq bo'lsin. Bir qavatdan list qalin, 1-8 dan. Mana aka svarkadan chiqqan. Hozir endi bu kraska jarayoniga ketyapti. Bizda shpaklovka ham avtomobil ishlatiladi mana solar degan aka. Buni o'zi ballarni o'zi biladi, usta ballar. Mana beri mana lazer bo'lgan aka. Tepaga zakazga shunday bo'lgan. Lazerlik rushotka deyilgan aka. Lazer. Ular kvadrat qanchadan tushadi endi shunday bo'lgan? Ular kvadrati 1,100,000 tushadi akajon. Xarajati bilan. Xarajat hamma nimasi ustun o'tkazdi. Chunki zakazga qarab narx chiqqan. Zakazga qarab xuddi shunday. Ikkita bir xil yasalyapti aka. Mana ko'rib turganingizda mana ikkita kalitkasi. Bir kishi zakaz bergan akukalar. Osh bo'lsin, yaxshi kunlarda nasib xizmat qilsin. Mana ko'rib turganingizda bu ham xuddi shunday variant aka. Bir kunda xudo xolasa ikkalasi ham bitadi, ha? Mana aka listlarimiz aka. Mana mana shu 1-8 listlarimiz xudo xolasa bir ancha bor. Yana profillar. Mana problema. Mana hozir 4 8 ga 4 mana bu yerda ustokamiz silayotdi. Mana bu yerda hozir bitta. Assalomu alaykum. Usta aka, hormang. Shtambovka darvoza tayyorlayapti. Bag'am vodiydan. Namangandan. Bo'ladi. Usta, bir salom deb qo'ying. Salom. Charchamang. Umid Rashidov kanal a'zolariga. Va vodiydan. Endi biz ustalar gapirgisi kelmaydi, to'g'risi. Ha, endi. Kimdir gapdan bo'ladi, kimdir ishdan bo'ladi. Mana bu yerda keling, mana podvaldan bitta syomka qilib ketaylik. Mana ustalar mana gishlar ekan. Xullas, o'rtoqlar, kelaverasizlar. Sizlarga ish jarayonini ham ko'rsatdik, bitgan holatlarni ham ko'rsatdik. Narxlar ma'qul kelsa, tashrif buyurasizlar va bu yerdan o'zingizga kerakli bo'lgan barcha darvoza, eshik bo'ladimi, karavot, kachaylar, stol, stul, xullas, kelaverasizlar, hammasidan bor. Manzilimizni yana bir bor eslatib o'tib ketaman. Surxondaryo viloyati Angor tumani, Taldimaron chorrahasi, Yangi shahar restorani qarama-qarshida joylashgan Suhrob akamiz sizni kutib oladi. Hammaga rahmat, sog' bo'lasizlar. Kelgusi videolarda yana ko'rishguncha. Aytingcha do'stim, videoni ko'rib mazza qilgan bo'lsangiz, bitta like bosib qo'yish esdan chiqmasin. Kanal rivojlanishi uchun. Sog' bo'ling.